Bugun ijtimoiy tarmoqlarda yo'l patrul xizmati xodimining qonuniy talabiga bo'ysunmay unga faol qarshilik ko'rsatayotgan 2 nafar fuqaro va inspektorlar o'rtasida yuzaga kelgan tortishuv aks etgan video tarqaldi. Aniqlanishicha voqea 5-yanvar kuni soat taxminan 10:30larda Buxoro viloyatining Vobkent tumani markazida sodir bo'lgan. Harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida tuman yo'l harakat xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan tuman markazining Abdulla Qodiriy ko'chasida o'rganishlar olib borilayotgan vaqtda inspektorlar Matiz rusumli avtomashina haydovchisi sizga to'xtash ishorasini ko'rsatgan. Haydovchi to'xtash ishorasiga bo'ysunmay harakatda davom etgan. Shundan so'ng haydovchidan avtomashinani boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarni ko'rsatish so'ralgan. Haydovchi inspektorlarga biror hujjat ko'rsata olmagan. Muloqot chog'ida inspektorlar haydovchining spirtli ichimlik iste'mol qilganlikda gumon qilib, uni tegishli tartibda tibbiy ko'rikdan o'tkazishga taklif qilishadi. Biroq video tasvirda aks etganidek, oyog'ida arang turgan haydovchi yo'l patrul xizmati xodimlariga faol qarshilik ko'rsata boshlaydi. Tortishuvga aralashgan haydovchining o'g'li ham inspektorlarga qo'pol muomala qilgan. Oxir-oqibat inspektorlar janjalkash ota-bolani tibbiy ko'rikdan o'tkazib, avtomashinani jarima maydoniga joylashtirishdi. 2022-yil 5-yanvar kuni ertalab yo'riqnomadan so'ng Vobkent tumaniga xizmatga jalb qilindim. Xizmatim davomida Matiz rusumli avtomashinani to'xtash ishorasi ko'rsatganimda haydovchi mening qonuniy talabimga bo'ysunmay harakatlanib ketganligi va ko'chani bu tomonga aylanib kelganda oldida borib yana to'xtash ishorasi ko'rsatganimda haydovchi avtomashinadan tushib qochishga urindi. Haydovchi bilan ham suhbat qilayotgan vaqtimda og'zidan spirtli ichimlik hidi kelganini gumon so'rab haydovchini tibbiy ko'rikdan o'tkazishga so'raganimizda haydovchi to'sqinlik qildi. Nojo'ya so'zlar bilan haqoratlashib va bizani xizmat faoliyatimizga to'sqinlik qildi. Mazkur qoida buzarlik shu kunning o'zida jinoyat ishlari bo'yicha Vobkent tumani sudida ma'muriy tartibda ko'rib chiqildi. Sudlar o'qiladi. Boltayev Asadin Abdullayevich, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi, 194 moddasining 1 qismida nazarda tutilgan buzarlik sodir etganlikda aybli topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Qilgan ishimdan pushaymonmaydi, bunaqa narsa takrorlanmaydi. Abdulaziz Do'xridan Asliy o'g'li, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194 moddasining 1 qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda aybli topilsin. Va unga shu modda bilan ba'zi hisoblash miqdorining 5 barobar miqdorida, ya'ni 1,350,000 so'm jarima jazosi tayinlansin. Shuningdek, davlat xizmatchisiga o'z vazifasini bajarishga monelik qilgan hamda ularga nisbatan qo'pol muomalada bo'lgan o'g'il ham qilmishidan pushaymon ekanini bildirdi. Boshqa haydovchilarga tavsiyam qo'ydamizmi harakatlansin yo'lga. O'zim qilgan ishimdan pushaymonman. Ammo har qanday harakatimiz uchun o'z o'rnida javob berishga majburmiz. Sud ota o'g'il qoidabuzarlarga nisbatan ma'muriy jazo tayinladi. Tasavvur qiling, agar shunday mastlik holatida haydovchi avtoavariya sodir etib, o'zi yoki boshqa harakat ishtirokchisining hayoti va sog'ligiga ziyon yetkazganida nima bo'lardi? Yaxshiyamki, inspektorlar haydovchini o'z vaqtida to'xtatib qolishgan. Shu o'rinda lavhani tomosha qilayotgan haydovchilardan spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda avtomashina ruliga o'tirish nafaqat ayanchli avtoavariyaga, balki mana shu kabi ko'ngilsiz vaziyatga tushib qolishingizga sababchi bo'lishini unutmasliklarini so'rardik. Zero mastlik eng ko'ngilsiz oqibatlar sababchisi ekanligini unutmang. Xayya, yo'l patrul xizmati xodimi xizmat vazifasini o'tash chog'ida sizu bizning xavfsizligimiz haqida qayg'uradi. Uning qonuniy talablariga o'z vaqtida bo'ysunish ham har birimizning fuqarolik burchimizdir.